Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari, sizlar bilan Ismoilov. Bu galgi videoyimizda sizlar bilan eng zo'r hozirdagi DLS'dagi eng zo'r himoyachilarni kuchaytirib ko'ramiz, full holatga keltirib ko'ramiz. Avvalambor ushbu akkauntga e'tibor berishingiz mumkin. Undagi olmoslar, tangalar soni juda ham ko'p va shunga qaramasdan akkauntning kuchaytirgichlar, fitness kuchaytirgichlar soni 40 taga yetgan va mana akkauntning hozirgi holatini ham ko'rib turishingiz mumkin. Akkaunt juda ham kuchli va ushbu akkauntga Virgil van Dijk, Ruben Dias, Saliba hamda Rudigerlarni sotib olganman va bu galgi videoyimizda ularni ajoyib tarzda full qilib ko'ramiz. Ushbu akkauntdagi olmoslar soni 1600 tadan ko'proq va bu galgi videoda ularni kamroq ishlatsak kerak, chunki sababi esa ushbu akkauntda fitness kuchaytirgichlar, ikkitalik kuchaytirgichlar soni 40 taga yetgan. Ushbu akkauntdagi tangalar soni 60 ming tadan ko'proq edi va men ushbu tangalarga oddiy himoyachilarni sotib olib, mana shunday kuchaytirgichlarga almashtirganman. Ushbu eski akkauntdagi futbolchilarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, unda Courtois juda ham zo'r kuchayib, 97 holatga keltirilgan, Sandro juda ham zo'r kuchaygan, mana fitnesslar berilib, himoyachilar ham yomon emas, Ramos, Varan, Thiago Silvalar 93dan, Ronaldo juda ham zo'r kuchaygan, Neymar, Messi juda ham zo'r holatga kelib qolgan, Griezmann vabshi zo'r, bu 96 bo'lib kuchaygan, hattoki Salah ham yomon emas, uning fitnesslari juda ham zo'r kuchaygan, ayniqsa ushbu akkauntda Buffon ham bor, juda ham eski futbolchilardan biri. Paul Pogbalar 93 bo'lib juda ham zo'r yarim himoyachi holatiga kelgan. Ayniqsa Aubameyang ham bor, uning tezliklari, izlanishlari juda ham zo'r. Dybala, Alba, Rakitic kabi futbolchilar eski paytida yaxshi darajali holatida olib qolingan va undan tashqari boshqa Alexander Arnold, Kylian Mbappe, Cancelo kabi futbolchilar juda ham yaxshi kuchayishga muvaffaq bo'lgan. Ana endi esa ushbu akkauntni yanada zo'r holatga keltirishimiz uchun unga juda ham hozirdagi eng zo'r himoyachilarni olib, full qilib ko'ramiz. Hozir ushbu akkauntning reytingi 94.7 holatda, bu albatta yana ko'tariladi deb umid qilaman. Akkauntning o'zi hozirgi holatdagi himoyasi ham yomon emas, lekin ushbu himoyachilarni yaxshi kuchaytira olsak, ularni albatta asosiy tarkibga tushirib, yaxshi o'ynatamiz deb umid qilaman va sizga eng kerak bo'ladigan holat ushbu sotib olgan himoyachilarimizni barchasini tezlik, tezlanish, stamina, ya'ni chidamliligi, ayniqsa kuch darajalarini barchasini yuzdan qilib, maksimal ko'rinishga keltirishimiz kerak. So'ngra esa ularga birdaniga texnikalar berib, to'pni olib qo'yish otvorlariga va biroz shot paslariga ham kuchaytirgich berishimiz kerak. Hozir esa ushbu akkauntdagi 40 ta ikkitalik fitness kuchaytirgichlarni bosaveramiz va barcha futbolchilarni tezliklari, tezlanishlarini aytganimizdek, fitness holatini 100 dan qilib ko'rishga harakat qilamiz. Ushbu holat sizlarga ham kerakli bo'lishi mumkin, chunki hozir ko'pchilik qancha kuchaytirgich sarflashini bilmaydi futbolchilarni full holatga, yaxshi holatga keltirish uchun. Shu videodan foydalanib, mana shu kuchaytirgichlarni qancha sarflanishini bilib olishingiz ham mumkin. Eng muhimi, futbolchilarni, himoyachilarni yaxshi kuchaytirish yo'lini ushbu videodan foydalanib, biroz o'rganib olasizlar degan umiddaman. Hozir futbolchilarga faqat fitness berayotganligimiz uchun videoning ushbu joylarini biroz tezlashtirib o'tmoqchiman, ya'ni sizlarning vaqtingizni tejash uchun. YouTube auditoriyamizdagi obunachilarimizning ko'pchiligini yoshi kichikroq obunachilar ekan va ushbu obunachilarimiz videoning shunday tezlashtirilgan joylarini ham yaxshi ko'rib, tushunib boradi deb o'ylayman. Va ayniqsa ushbu obunachilarimizning ko'pchiligi videolarimizni layklar va ko'plab kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlayotganligi uchun juda ham xursandman. Sizlar uchun DLS'da eng kerak bo'ladigan mana shunday futbolchilar kuchaytirish haqidagi videolarimizdan ko'plab tayyorlab turishga harakat qilaman. Va sizlar ham o'zingiz uchun eng kerak bo'ladigan futbolchilarni qanday kuchaytirish haqida kommentariyalarga yozib ketishingiz ham mumkin. Aynan hozirgi vaqtda sizlar uchun mana shunday videolarni ko'plab tayyorlasam kerak, chunki vietnamlik do'stimiz juda ham ko'p tanga olmoslar yig'ib bermoqda hozirda. Va mana shunday kontentlar tayyorlab, YouTube kanalga video yozishni chiqargan akkauntlarimiz ham tezda sotilib ketishga muvaffaq bo'lmoqda. Sizlarga ham mana shunday kuchli yoki noyobroq akkauntlar kerak bo'lsa, Telegramdan bemalol menga murojaat qilishingiz mumkin. Kuchukcha Ismoilov nomiga, boshqalarga aldanib qolish yo'q, bu ko'p ta'kidlaydigan so'zlarimiz. Hozirda videoga qaytadigan bo'lsak, eng kuchli himoyachilarimizning barcha fitness darajalari deyarli 100 dan bo'lishga ulgurdi. Bizda esa fitness kuchaytirgichlarimiz soni ham kamayib ketdi. 40 ta fitness kuchaytirgichni ishlatib bo'lishga ham ulgurdik va eng qizig'i, hozir bizda boshqa kuchaytiradigan fitness darajalar umuman qolmadi. Birorta futbolchini ham biror darajasi 100 dan past holatga kelib qolmadi. Mana ko'rishingiz mumkin, Van Dijkda ham, Dijkda ham, Salibada ham barcha fitness, tezlik, tezlanish kuchlari ham
Albatta, 100 dan bo'lishga ulgurdi. Rudiger ayniqsa hozir chiroyli holatga kelib qoldi. Hozir uning darajasi 83 edi-yu, pul qilganimizdan so'ng u 93 bo'lib ajoyib kuchayishga muvaffaq bo'lsa kerak. Va undan tashqari eng qizig'i ushbu himoyachilarning takling, ya'ni to'pni olib qo'yish holatini ham juda ham kuchli holatga keltirmoqchiman. Albatta, bu bizning omadimizga bog'liq, chunki bizda texnika ko'rsatkichlar orasida 4 talik holatlar mavjud. Ulardan faqat bittasigina kuchayish kerak, ya'ni to'pni olib qo'yish va bizda kuchaytirishlar soni birinchi boshlanishida yo'q. Rudiger hamda Van Dijkning to'pni olib qo'yish darajalariga yaxshi qo'shilmoqda. Yana shunday davom etishga harakat qilamiz va DSG ham to'pni olib qo'yishiga qo'shildi va Van Dijkka ham mana shunday pluslar qo'shilmoqda. Plus 2 dan bo'lib, hozir uning to'pni olib qo'yishi yanada kuchayib bormoqda. Bu bizda Van Dijk full holatga keldi, lekin oxirida to'pni olib qo'yishiga qo'shilmay qoldi. Lekin shunda ham yomon emas, ajoyib tarzda full bo'lishga ulgurdi Van Dijk. To'pni olib qo'yishi 97 bo'lib, zarbalari 65 holatga kelib, ajoyib tarzda full bo'ldi Van Dijk. Yana texnikalar berishda davom etamiz va bu safar Ruben Dias ham full bo'ldi. Ruben Diasning otboriga qo'shilmadi, taklingiga to'pni olib qo'yishiga, lekin yonidagi Rudigerning to'pni olib qo'yishlari juda ham kuchayib bormoqda. Ruben Dias ham yomon emas, yaxshi holatda full bo'ldi va ajoyib bizda Rudiger ajoyib tarzda full bo'lmoqda. To'pni olib qo'yish taklingi juda ham kuchayib ketdi uning. Lekin Salibaning darajasi uncha yaxshi emas, hozir himoyachilik darajasi. Va endi esa Salibaning to'pni olib qo'yishlariga qo'shildi, lekin Rudigerga qo'shilmay qoldi. Shunday bo'lsa-da, hozirgi kuchaytirayotgan holatimiz ham yomon emas, chunki ko'pchilikda himoyachilarning tezliklari juda ham past bo'ladi. Tezliklari yaxshi bo'lsa-da, hozirgidek biz kuchaytirganimiz kabi otborlari 97 bo'lib, kuchayish qiyin. Bizda birgina Saliba full bo'lmagan holatga kelib qoldi. Unga ham bittalik texnikalar berib, full qilishga harakat qilamiz. Saliba o'ylaganimizdek, to'pni olib qo'yishlari yaxshiroq full bo'lmadi-yu, lekin hozirgi holati ham Salibada ham yomon emas. Hozirgi to'pni olib qo'yish holati ham 93 bo'lganligi ko'plab hujumchilarni qiynab qo'yadigan holat bo'ladi. Endi esa kuchaytirgan himoyachilarimizni birin-ketin ko'rib chiqamiz. Ruben Dias ajoyib tarzda full bo'ldi. Uni chap qanot himoyasida o'ynatadigan bo'lsak, birorta ham hujumchilarni o'ng qanotdan o'tkazmasa kerak. Ayniqsa Saliba ham markazda yaxshi o'ynab bera oladigan umiddaman. Unga birgina Holland raqib bo'lishi mumkin, lekin bizda Van Dijk hamda Rudigerlar ajoyib tarzda kuchaya olgan. Ularni markaziy himoyaga qo'yadigan bo'lsak, raqib hujumchilari juda ham qiynalishsa kerak. Va eng qizig'i, ushbu himoyadan tasodifan o'tib oladigan hujumchi bo'lsa-da, unga qarshi darvozada 97 darajali Kurtua ham bo'yi 2 metr holatda bo'lgan Kurtua tayyor bo'lib turadi. Kurtuaga forum bos berib, uning darajasini 100 holatga ham keltirib ko'rdik mana. Endi ushbu holatda akkaunt gollarini juda ham kam o'tkazib yuborsa kerak. Akkauntning bo'lajak sotib oladigan egasi hujumchilarni ham yaxshi o'ynata olsa, albatta ushbu akkauntda ko'plab chempionlar bo'la oladi degan umiddaman. Videoning boshida ko'rgan bo'lsangiz, akkauntning darajasi 94.7 edi. Mana hozir akkauntning darajasi 95.2 holatga yetib qoldi. Akkaunt hozir 3-tierda. Stadionlari ham ajoyib holatda va yana sizlarga ushbu akkauntda video chiqarishga harakat qilaman. Sizlar bilan Ismoilov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.